Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari va qo'rquv ishqibozlari akalar. Yana sizlarni Mandarin filmasining ajoyib qo'g'inlari bilan tanishtirishni boshlaymiz. Videolarimiz sizga yoqsin bo'lsa, like yoqmasa, dislike bosib, bizlarni qo'llab-quvvatlab olasizlar degan umiddamiz demak akalar. Ko'rib turgan qo'yxonalaringiz uzunligi 3 metr, eni esa 1,5 metrli qo'yxona ko'rishlaringiz mumkin. Kattagina qo'yxona. Bu yog'ida 3-3tadan, bu yog'iga 3-3ta, bu yog'iga 3-3tadan qo'ylar solib, bemalol boqish imkoniyatlari mavjud. Ikki taraflarda eshiklari bor. Bu yog'ida ham eshigi bor, yo'q. O'rtasida peregorodkalarni ajratish imkoniyatlari mavjud. Bu yerdan ajraydi, orqalarda o'zini maxsus chiqishi uchun boshqa moshg'ulari bor, ko'rishlaringiz mumkin demak qo'yxonamiz. Judayam sifatli qo'yxonalar. Ularni ham ko'rishlaringiz mumkin. Demak, bu qo'yxonamiz hozirda Toshkent shahriga sotildi. Bugun kechpayt shopir akalarimiz olib kelishadi. Xo'p. Kimga kim shunaqangi joy qo'ralar zarur bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarimizga bog'lanishlaringiz mumkin. İçki görünüşleri. Görüşlerim mümkün. İşte bazı ilk koylardı bakaman diye ülkelerimiz için. Acayip koyhaneler. Evet.